Bog'dorchilik bilan qiziquvchi hurmatli o'rtoqlar, biz yong'oq ko'chatlarini shu may oyiga borib 1 yoshga to'ladigan holatdagisini, meva qilgan holatini ko'rsatamiz. Mana, may oyiga borsa, mana shu yong'oq ko'chatlarimiz 1 yoshga to'ladi. Mana mevasi, mana shu mevasi, mana bu oyog'ida tizzasidan ham kelmaydi. Mana mevalar, mana mevalari, mana. Agar bizga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, bizni telefon nomerimiz 99lik 811 90 29. Xuddi shu nomerni 95lik qilib tersangiz ham bizga kelaveradi. 95lik 811 90 29 qilib tersangiz ham bizga kelaveradi. O, ha, olib ketaversin. Ha, mana mevalar. Mana bir donadan qilgani ham bor. Hop, vosh qilib, uzumga o'xshab shada qilib qilganlari ham bor. Mana bu yerda ham mana mevasi, mana kuzda sotuv boshlanadi. Kuzdayoq olishingiz mumkin. Mana kichkinalarida ham meva bor, mana.